nihotni ko'rsatamiz boshidan boshlab. Mana 7-mart jumaga o'tdi, 1:13 o'tdi. Bugun juda katta partiyada yuklarimiz keldi. Ulardan biri, qaranglar, yaqinroq olib keling kamerani. Voy, buni qaranglar. Sifati prosta bomba, ko'rsanglar bo'ladi. Narxi atiga 19 ming so'mdan faqatgina bir kishiga bitta beriladi. Ko'rsanglar bo'ladi. Atiga 19 mingdan. Bularimiz bo'lsa, mana dokumentli narxi atiga 45 mingdan 79 ming chiqartagan bo'lardi, lekin sizlarda o'ylagan holda bayram aksiyasi qilib 45 mingdan qilib chiqardik. Xo'p, bularimiz bir kishiga bitta beriladi. Bularimizni nechta xohlasanglar olaverasizlar. Faqatgina Sergeli va Chilonzor filialimizda mana pachka-pachka olib kelib qo'yganmiz. Ulgurib qolinglar. Hamma sizlar uchun atiga 19 mingdan bularimiz. Bu hali hammasi emas. Bu tomonda e'lon qilinmagan yengillik tovarlarimiz juda va juda ko'p. Hammalarni evim shop kutamiz. Yaqinroq kelinglar. Buni qaranglar. Nech pul aka bular? 49 ming. 49 ming. Buni qaranglar endi. Bularimiz ham atiga 49 mingdan. Mana buni qaranglar. Bularimizdan nechta olsanglar olaverasizlar. Bularimizdan mana 49 mingdan. Bularda ayollarga va o'g'il bolalarga varianti bor. Xullas, bir so'z bilan tushuntiraman. Yengilliklar juda va juda ko'p. Kelinglar, hamma filialarimizda kutamiz. Bularimiz dastavkaga bor. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Nechta xohlasanglar. Hamma sizlar uchun.